Assalomu alaykum, kanalim a'zolari. Safiya taomlari kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlar bilan birga xudo xohlasa tarvuz tuzlashni ko'rsatib beraman. Mana tarvuzni yuvib oldim. Hozir nima qilishlikni birin-ketin sizlarga tushuntirib o'tib ketaman. Bismillahirrahmanirrahim. Birinchi qiladigan ishimiz tarvuzimizni chiroyli qilib ko'soklarga bo'lib olamiz. Mana azizlar, tarvuzim juda ham chiroyli chiqdi. Donaklari ham ichida kam. Xudoga shukr. Uyaltirib qo'ymasin, tarvuzim chiroyli chiqsin deb turgandim, mana chiroyli chiqdi. Endi tarvuzimizni ko'soklarga bo'lib olaman. Mana tarvuzimizni bunaqa chetlarini olib tashlaymiz. Yo o'zimizga kerakli shaklda ko'soklarga bo'lib olamiz mana. Mana olib yeyishga qulay, kichkina-kichkina qilyapman. Mana chiroyli qilib kesib olyapman. Bizda buni kam qilishadi. Tarvuzni tuzlashi ko'proq Rossiyadagilar ko'p yopishar ekan. Oldin qilib ko'rmaganman buni. Birinchi marta tarvuz tuzlab ko'ryapman. Endi xudo xohlasa yaxshi chiqadi degan umiddaman. Mana tarvuzimizni ikkinchi bo'lagini ham bo'lib olamiz chiroyli qilib. Tarvuzlarimizni ko'soq qilib olganimizcha suvlarini ertaroq qo'yib qo'yasizlar gazga. Qaynab turishligi kerak suv. Qaynagan suv ko'proq kerak bo'ladi. Mana hurmatli uy bekalari, tarvuzlarni chiroyli qilib ko'soq qilib kesib oldim. Endi bu tarvuzlarimizni bonkalarimizga joylashtirib olamiz. Mana bonkalarimizni oldindan steril qilib olganman. Sizlar ham steril qilib olasizlar. Endi chiroyli qilib mana tarvuzlarimizni qirg'izib joylab chiqamiz. Iloji boricha tikroq joylashtirasizlar. Mana kichkina ko'sochka qilsanglar bonkadan oson kiradi, kirishi ham oson bo'ladi. Tarvuzlarni solguncha ustidan bosmaysizlar, chunki bilasizlar, tarvuzlarimiz mo'rt bo'ladi, ezilib ketishligi mumkin. Mana sizlarga ko'rsatib beraman. Mana bunaqa qilib chiroyli qilib solib chiqdim.
ikkinchi bonkamizga ham mana u ham sterillangan oldindan xuddi shunday qilib joylashtirib chiqaman tarozilarni. Mana oxirgi tarozichamizni solamiz ichiga. Mana ko'rsatganimdek boya bosmaysizlar ustidan. Mana azizlarim, juda ham chiroyli qilib joyladim. E'tibor beringlar videoga. Mana bittasini tarozi tigini pastga qilib joyladim. Mana ko'rgan bo'lsanglar, mana bunisini postlog'ini tepaga. Mana bunisini esa postlog'ini pastga qilib joyladim. Mana bu sizlarni o'zingizlarni fantaziyalarga bog'liq. Xohlagan usulda, xohlagan deb solishingiz mumkin. Endi buni ustiga qaynagan suv solib olamiz. Mana endi bonklarimiz ustiga qaynagan suv solib olamiz. Oddiy qaynagan suv solyapman mana. Qaynagan suv solib bo'lgach, qopqog'ini qo'yib qo'yamiz ustiga. Bonkamizga, ikkinchisiga ham xuddi shunday qilib qaynagan suv solib olamiz. Mana buni ham qopqog'ini qo'yib qo'yib. Mana shu turishda azizlarim, 15 daqiqa qo'yib qo'yamiz bonkamizni. Mana endi 15 daqiqa o'tdi oradan. Qopqog'imizni ochib, bonkamizni suvlarini idishimizga solib olamiz, to'kib. Mana suvlarini yaxshilab to'kib oldim. Ikkinchi bonkamizni ham xuddi shunday qilib suvini to'kib olamiz. Mana buni to'kib oldim. Mana to'kkaninglarda mana bunaqa xira suv chiqadi. Mana endi bonkalarimizga mana bunaqa osh qoshig'ida, katta qoshiqda 1-2 qoshiqdan tuz, mana normalli har bitta bonkamizga 2 qoshiqdan solamiz. Mana 2 qoshiq tuz. Mana. Va bitta katta qoshiqda shakar. Solib olamiz mana. Va buni ustidan yana mana ko'rib turibsizlar, oddiy aspirin tabletkasi. Bitta-bitta solaman har bitta bonkamizga. Mana bir donadan. Mana. Mana 70%li oksidan foydalanaman. Ko'pamas azgina azgina mana har bitta bonkiga mana kichkina qoshiqda bir qoshiq desam ham bo'ladi solib olamiz va bonkamiz ustidan qaynagan suv solib olamiz. Bonkani qopqog'ini qo'yib qo'yamiz ustiga. Buni ham xuddi shunday qilib ustidan ikkinchi bonkamizga ham qaynagan suv solib olamiz. Mana qopqog'ini qo'yib olamiz. Va mana bonkalarimizni ko'rib turganingizdek suv solib oldim. 2 marta mana qilib o'ngga, 2 marta chapga
aylantirib bo'zdiqlarini chiqazib olamiz. Mana aylantirib bo'zdiqlarini chiqazib oldim. Endi tayyor. Bonkalarimiz endi sovguncha chiroyli qilib o'rab qo'yamiz. Bonkalarimiz sovgandan keyin bemalol podvalimizga joylab qo'ysa ham bo'ladi. Mana tarvuzlarimni ustini ochib oldim, sovidi. Mana sizlarga ko'rsatib beraman. Ekranga yaqinroq olib. Mana juda ham chiroyli chiqdi. Ko'rib turganingizdek. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar va mazasiga o'zingiz baho bering. Mana endi bonkamiz tayyor. Sakribaykamiz bilan bonkamizni yopib olamiz. Mana yopib oldim. Ikkinchi bonkamizni ham xuddi shunaqa qilib sakribaykamiz bilan yopib olamiz. Mana ikkinchi bonkamizni ham yopib oldim. Mana hurmatli uy bekalari, ko'rib turganingizdek bonkalarimiz tayyor. Chiroyli chiqdi mana. Agar sizlarga bu retsept yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Albatta savolingizlar bo'lsa, kommentariyamga yozib qoldiringlar. Men sizlarga javob berishdan juda ham xursand bo'laman.